Assalomu alaykum. Mana avtoximchistka filialimizga 2016-yil Porsche Cayenne'ni qaytadan ximchistka qilish uchun olib qoldi. Nimaga qaytadan deganimizni video davomida o'zingizni ko'rib bilib olasizlar. Bu videoda asosan biz uy ro'zg'orda va shunga o'xshash joylarda foydalanadigan ximiya bilan haqiqiy avtoximiyalarni, avtomoyka va shunga o'xshash joylar bilan detailing studio, ya'ni bizni farqimizni ko'rsatib berishga harakat qilamiz. Mijozimiz aytishlari bo'yicha avtomobilga mashinalarni ximchistka qilish uchun bergan ekanlar. Ular sideniyasini, torpedasini, obshivkasini vanishlab yuvishgan ekan. Mana xuddi vanishlab yuvilgan sideniyani biz avtoximiyada test qilib ko'rdim. Mana natijasini o'zingizlar ko'rib turibsizlar. Vanish ketkiza olmagan kirlarni avtoximiya juda chiroyli holatda ketkizdi. Bu video bilan biz avtomobilga va shunga o'xshash hamkasblarimizni ishlarini qoralamaymiz va mijozlarni faqat bizga kelinglar, bizda sifat yaxshi, defekt yo'q deb o'zimizni maqtamaymiz, lekin biz doimo avtoximiyadan foydalanamiz. Avtoximiyaning yaxshi tarafi hamma narsa mashina uchun ishlab chiqarilgan. Masalan, tekstil uchun alohida ximiya, plastik uchun alohida ximiya, koja detallar uchun alohida ximiya, vanish, gel va shunga o'xshash narsalarni uni qo'llash joyi boshqa. Menimcha, meni fikrim bo'yicha ularni mashinaga ishlatmagan ma'qul. Mana videoni oxirigacha ko'rib, o'zingizni ishimizga baho berib, avtoximiya bilan uy ro'zg'orda ishlatiladigan ximiyani, avtomoyka bilan o'sha haqiqiy detailing studiyani farqini ko'rib, o'zingizni baho berasizlar. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, bemalol bizga murojaat qilishingiz mumkin.